Oldingi va hozirgi zamon farqi. Mana qara, 300 ga kirding san, qachon uylanasan, ha? Dada, endi 300 ga kirdim, hali to'yimga pul yig'ishim kerak. Qanaqa to'y? Dada, maktabni tugatdim, mana attestatim, endi uylanaman. O'zim uncha chiqadimi, yo'qmi uylanaman deysan? Attestating, to'yga pulni qayerdan topasan? Pulni siz berasiz-da, siz uylantirishga majbursiz mana, dada. Yetdi varcha. Muomila bilan gaplashaveringlar, dada. Surberdan. Nima qilyapsiz? Yopog'zingni ket berdan. Qurilmas bitmas building tanlagan uchun rahmat. Ana shu yerda 7-chi etajda sizga uy bo'ladi. Pastlar, podval, parkovkalarim ideal bo'ladi. Faqat to'lovni qilishingiz kerak oldindan. Zo'r aka, bo'l o'z mashina yillik foiz to'lovini qilib beraman aka. Bu firmachi ham telefonni ko'tarmaydi. Ana beri uy qurilishi kerak deb 5 oy o'tib ketdi. Hali fundament ham qo'yilmagan. Ha aka, siz amaldandingizmi? Ha aka, ana shu uy uchun 5 oy oldi menga yillik foiz to'lovini olgan pulini. Ha, biz ham 100 foiz to'lov qilib qo'yganmiz, ana shu yerda yotibmiz. Aka, menga ham joy yo'qmi? Sherigingiz bo'lib yotaydim. Keling, keling. Yana ozgina sabr qilsam, bitta mashin jam pulini ishlab keyin O'zbekistonga ketaydim. Ungacha oyliklar ham yura ko'tarilib ketaydi. Ha, to'g'ajon, O'zbekistonga ketdi deb o'yladingizmi? O'ylayam Rossiyaga man. Oylik ko'tarmasangizlar biz ketmaymiz. O'sha gap. O'zbekiston yurtim mening.